8 sovxozdan qarshidan Mashhurbek polvon. Rustam aka qaraysiz, bular zoti 20 ming so'm. Blogerchilarimizga bir qarsak bo'lsin blogerchilarimizga. Ketib qo'ymang, Cho'lotani pochchasi. Nishon yo'qduvchi, bit qarsak bo'lsin. Mana o'tgan yil ham yoritib beruvdilar. Qani qarsak. Qarsak chalinglar, qarsak. Kurashni avjini chiqaradigan qarsak. Endi to'xtaysan. Qaysining zo'r bo'lsang, qaysining yoshlar. Zo'r tayoq qo'yaman. Umurzoq. Assalomu Kel. alaykum Nishon Yozuvchi kanali obunachilari. Mana bugun Kelaversin. Umurzoq kurashadi. Umurzoq kurashadi. Shu munosabat bilan Cho'lotadan Umurzoq. qilishgan ekan. Taraqqiyot mahallasidan, Jumabozor mahallasidan Temur. Bularni zoti 50 ming so'm. Bularni o'zi qaraydi o'sha kamerasi bilan. Haftar varam ko'ramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Halo. Tanishtiringlar, qaydan qaydan? Cho'lotadan. Cho'lota taraqqiyot mahallasi. Ha, ketdik bo'lmasa. Kurash ikkalang'iz o'ting. 40 ming so'm. Olasizlar zotni. Masalan, qaraysiz, chekdi mandan oladi. Ayiradigan oting bor, 15 yashar sarping bor. Nima zotini bering. Kurash, kurash. Kurashamiz. Polvon zotini bering mana. Ma zotini. Chekini olib ket ortiq. Nishon yo'qdi. Mana 50 ming so'm polvonlar zoti sizdan olishadi. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi. Janob dadi. Dadi bobo, asha qiz qarasiz burchakka olib. Mana zoti. Tashqari chiqar. Janob Asad kel. Kurashdik. Rustam aka qaradi, ikkalangiz zoti 20 ming. Biring 8 zavqoz, biring Cho'lota. Oq yaktak Cho'lotadan, ko'k yaktak Bo'lmadi, 8 zavqozdan. Bo'lmadi. Qayoqqa borasan? Tizza yerga tegdimi, birdan o'rinlaringni turaveringlar, surib bir-birlaringni qiynamanglar, ha, qarang, ketdi. Hujjatlar topshiring Sheraliga borib. Turing. Yer bo'sh kerak ekan, mazza qilib olishmaysizlarmi? Bu yerda 8 savzdan Rustam polvon olishyapti. Ijtimoiy tarmoq yulduzi. Olishinglar. Sardor domla. Cheki bilan borib kurashtirib oling. Hisob Sardor domla. Kel menga. Ber. Ya. Qo'shmachalar davri kattalar kurashadi. Chiqing. Voh. Yo'q, bo'lmadi, bo'lmadi. O'tirib qoldi bu yoq. Husan polvon Cho'lotadan, Ibrohim polvon Cho'lotadan. Bular zoti 20 ming so'm. Mana kurash. To'g'ri. Qo'yruv. Bo'lmadi. Maydachalar bo'ldi, kattara-kattara bo'lib terga kelinglar. Angida yiqitaman demanglar-da endi bir sal hurmat qilib olishinglar bir-birlaring. Qo'yruv. Kurash. Aha. Qo'yruv kurash. Voh! Halol, halol. Chiroyli aylandi, havoda aylandi-da. Halol. Mana, zoting halol uka. Davomiylik ko'p bo'lsin. Kurash. Davraga kirma, tonish bo'ladimi? Hatto senga sen ham kurashmaysan. Davrani buzma. Mana bu ikkala qizni ustozim nomidan 100 ming so'm, bir buvamiz nomidan 30 ming so'm, 130 ming so'm. Mana shu ikkita qizimiz. Behkam tanishtiray, Ulug'bek zoti. Qizlar zotini o'sha yerdan beraversin qo'liga. Daftarga registratsiya bo'lishi shart. Yana bir yulduz qiz ijtimoiy tarmoqda yulduzi Fazlidan, Qamash Fazlidan. Fazlidan Mushtari polvon, Cho'lotadan Mag'firat bularni zoti 130 ming so'm. Mushtari do'stlardan 100 ming, bir bobamiz nomidan 30 ming so'm. Ulug'bek qarasan, kamera olsangiz murabbiy sal chetroq bo'ladi, xalaq bermaydi davraga. Ulug'bek kurashtirib bo'ladi. Omad ikkalasiga ham. Mushtari polvonniki halol bo'ldi. Oxirgacha ishladi. Halol. Yana bir marta olishinglar, ang ketibdi mana shu qizimiz. Qaytadan olishyapti mana. Ana endi halol. Kam qoladi. 8 sovg'ozdan Qamashidan. Sardor aka 20 ming zot ikkalasiniga. Kel, tezlashtirib kel. Cho'p kel. Kurash. Aziz polvon Qamashidan zotini berib yuboring Umar aka. Yashilakda qayerdan aka? Bu qayerdan aka? Qarshi. Qarshimi? Bu 8 saqib. Shoberdi polvon 8 saqib. Nurbek polvon Cho'lotadan. Rustam aka. Ikkalasi zoti Mana chempion yoshlar olishyapti. Shoberdi chempion, 8 Sarqis polvon va Cho'lata polvoni. Ulug' akaga bo'lasan. Ikkala zot Umurzoq, Kamronbek ikkala zot 20 ming. Voh. Osongina bir qilyapti Shoberdi polvon. Shoberdi chempion bu. Bahodir polvon. Sardor domla. Mana bu yerda ikkita zo'r olishyapti, mana ikkalasi ham zo'r. Bahodir polvon davraga yaqinroq keling, distansiyani saqlamasak ozgina endi iloj bo'lmayapti mana. Bu yerda ham Elnur chempion olishyapti. Qashqadaryoning eng xavfli polvonlarining ro'yxatida 7 taligida turadigan Elnur polvon. Menga jo'natib 5 ta. Sardor domlaga borasan. Jo'natib bilan zoti 40 ming so'm. Raqibi qayerdan aka? Polvon qayerdan? Saroydan. Saroyli polvon mana. Gol kiyinib chakka chiqib ketavering. Gol halol. Elnur polvonniki halol. Ey! Shunga Shoberdini chaqiring. Shoberdini. Shoberdi. Voy aka. Shoberdi ko'rasanmi? Shoberdi, ey. Tashla. Hali ikkita chempion olishadi. Ko'rsin qani. To'g'ri. Halol. Yaxshi prozor qilib olasan, chiroyli qilib. Yana ustiga qancha zot qo'ygan bo'lsam, yana shuncha zot qo'shib beraman. Kurashing. Aka siz qaraysiz. Bo'ldi. Halol. Mana ketdik mana. Olmadik keyin. Qizil belbog' 8 sovxozdan Shoberdi polvon, Ko'kaktakda Fazlidan Elnur polvon. Shoberdi G'uzor sport shkola tarbiyalanuvchisi. Elnur Asilbek polvon shogirdi, Qamashli. Jo'nat Bahodir sovib qoldi. Jo'nat. Jo'nat endi. Chiq. O'qi. Mo'minlar nevarasini chiqarib yubor. Ikkalasiga ham omad tilaymiz. Ikkalasi ham yoshlar tovog'iga olishadigan polvonlar. Jo'nat. Pavel aka, buni chekini bering. Bu polvon chekini bering. Sizgami bering. Ol, zotingni ol. Qaytib kelasan. Hasan. Hasan keladi. Ana mana para bilan e'lon qilasiz, ikkalasi kurashadi. Bo'l. Ey, zotingni ol, Hasan. Ey, Behrod, zotingni ol. Ma. 30 ming so'm ikkalasini zoti. Chap qo'limda Hasan polvon, o'ng qo'limda Baxtiyor polvon. Bularning zoti 30 ming so'm. Halollab olasan. Kurash. Polvon. Jo'nat Bahodir. Sharmanda, yo'q, qo'y kurashdimi? Kurashamiz. O'zim tanlab beraman, ha, domla. Kurashamiz, kurashamiz Hasan. Va, bo'lmadi, bo'lmadi. Bo'lmadi. Sal chalasi boda, Shoberda. Jo'nat Bahodir. Nozim polvon 8 sovxozdan Saroyda Muhammad Ali, ikkalasi zoti 30 ming so'm. Doston qaraydi. Adib kim? Adib kim? Adib kim? Adib kim? Yosh bolalar bo'ldi. Uyga borib jo'jalar qarasang bo'ladi. Adib Kurashamiz. Ya sen bo'lmaysan, sen bo'lmaysan. O'zim chaqirib olaman. Sen kel. Kurashamiz polvonlar. Yonim kelyapti, o'zim chaqirib olaman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qo'yib, kurash. O'zim chaqiraman. Chaqirash og'abek shortni chiqyapti. Baxtli shortni. O'tirma, shatadan yechib kel. Davronchi oyoq kiyimi to'lib ketadi, polvonlar oyoq kiyimini yechib chiqamiz. Ulug'bek, qaraysan, ikkalamiz zoti 30 ming. Halol. Zotini bering shu polvonni. Ulug'bekka oborasan. Kurashamiz, Hasan, kurash. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qo'yib, qo'yib. Tizzasini qo'ysa qo'yib, Hasan. Kurashamiz. Jo'nat Bahodir. Ey Cho'lata xalqi, kimdir eldan duo olaman deyishi mumkin. Kelib bemalol mana Umar akaga uchrashasiz, chiroyli duoni berib, kurashimiz shuni bilan qiziq bo'ladi. Kurash qanday bo'ladi? Qarsak chalaylik qani? Eshitilmayapti-da. Ey yashang, qarsak chalgan qo'llar zar. Do'stlar, mana ikkalamiz zot 50 ming. Ma, puling zotini olib bakovga berasan. Mana ikkalamiz zot 100 ming. Ha, Sardor domlaga borsa, mana pulingni olib bor. Asadga. To'g'ri. Asadga. Keberga. Yosh masala tugadi. Kema davraga. Asadga. Adib yiqitgan polvon. Zotini oldim, oy shortik. Oy. Olishamiz. Zotini bir yonbosh bo'ldi. Bir yonbosh bo'ldi ol. Ya shu o'tiraver. Kezan kepti. Olish, olish, olish. Kurashamiz. Uzoqqa qo'yib ketgani uchun ishlamayapti. Mana bu ham piq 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 qolyapti mana. Sal yaqinroqdan para qilib kelaveradi. Bu ham ishlamay qolyapti o'zi, uzoqda ololmay. Tur. Ashar yordam ber chiqarishga. Rustam polvon. Oy, Rustam. Sherni tortib keltirib bering. Surtib chiqarib bering. Men endi polvon chaqirib kurashtiraman. Yo'q, bormayman. Kurash. Chiqarib bering. Davradan kirib ketdi. Otib tur. Yordam ber. Halol. Bu qarsak bo'lsa shu polvonga. Молодец, mana zotini halollab oldi. Omading bo'lsin, bo'l. Kel shunga bitta. Kel. Borma. Kurash. Yaxshi zot qo'yaman. Shatayda yechib qo'y. Blogercha zotlarni e'lon qilganda ijtimoiy tarmoqqa yoritib Marina qizimiz Sardor polvon. Ikkalasini zoti 50 ming so'mda chiroyli kurashsin qa. Kurashamiz. Qo'yib. Qamashidan Adham polvon, Cho'latadan Alijon polvon. Umarga bitta chek bering yaxshilab. Bunga hech kim chiqmadi. Ozgina. Ozgina qoldi. Polvon qayerdan ekan? Polvon Madina qo'yib. Qamashi? Cho'latadan Alibek polvon, ijtimoiy tarmoq yulduzi. To'g'ri. Halol. Bahasan polvon. Zotini. Qo'yib. Zotini ham qilaman. Sardor qo'yib. Bir-bir bo'ldi hozir. Kurashamiz. Va mana. Ismaysan. Janaga. Ha, men kelishib, unaqa joy yo'q. Men o'zim tanlab olaveraman. Tomoqdan Shahob polvon, Asaddan Laziz polvon. Yoshlar yetakchisi Dashtkin Cho'xon akamizdan 200 ming so'm ikkalayini zoti Sardor domilla qaraydi. Ya Juma bozor Bekzod aka. Yoshlar yetakchisidan 200 ming so'm. Ikkalasiga qaraysiz. Jahon akaga keyin qo'yamiz. Da'voga chiqib kelganlarni salomat bo'lsin ketadi. Asad, beri kel. Umma kurash. O shortik. Kurashmaysam uyga boraver. Jumabozor mahalla yoshlar yetakchisidan 200 ming so'm. Bir qarsak bo'lsa, yoshlar yetakchisidan ishini omad bersin. Kurashamiz. Do'ston qaraysan. Qamashidan Javohir polvon, Cho'latadan Shahriddin polvon. Beg'af Asliddin 7-maktab domla nomidan 200 ming so'm. Do'ston qaraysiz. Ikkala chiqib ketdi. Sana ikkala ketaver. Yo'qqa chiqib kelgan. Polvonjon, aylanma. Men aylanganni ham ko'raman. Faqat kurash kerak, bo'ldi. Aylanish shart emas. Saxovatdan kurash. Bo'ldi, bo'ldi. Nishondan Muzroq polvon, Cho'latadan Asad polvon. Bu ikkalasiga kurash. Ol, saxovatdan. Ey, bu yoqqa bakol qarasin. Bakol. Qarang, qarang o'zim bilay. Ha? Qamashidan Adham polvon. Hech kim chiqmadi. O'zimizdan Cho'lotadan Alijon polvon chiqdi. Doniyor Meyliyev, Toyir Eshonqulov xotirasiga bag'ishlab Rossiyadan Fazliddin qassob bir tuya ko'rpasi bor. Halollab olasan. Yo'lkirani ham qo'shib beraman. Mikrofonni almashtirib bering. Ozod. O'tib boraman. Abdik bir chiq. Ulug'bek. To'g'ri. Fazliddin Beyliyev, Fazli polvonning o'g'li. Sari Sardor domla ikkalasiga 30 ming so'm. Oyoq kiyimdan chiqmanglar, maydonga oyoq kiyim to'lib qolyapti. Ana shuni kurash, chiroyli, aylanmay kurash. Kel bitta. Mana unga kel. Nozim kel. Bu yoqqa kel. Bo'ldi, qo'y. Mana shu tartib saqlanglar. Bir qadam chiq davraga. Kurashasan? Kel. Kurashmaysan, borsan chiq. Bunga kelib, lekaplastr bor burniga. Ko'kakni qaytar qilga. O'sha polvonlar ichida bir qadam qo'y, chaqirganim kelaver. Tartib saqlagin. Shamshod polvon Kosondan, Nozim polvon. Ikkalasi zoti 50 ming so'm. Rustam aka qaraysiz. O'zim qarayman. Ana shu hurmatli kanal obunachilari, mana Shoberdi polvon bir qarsak bo'lsa, shu polvonga ham. Bu polvonni jo'shib turadigan qarsak. Kurash polvonjon. Blogerchi zotni bering. Kvitansiya. Kvitansiya bering. Ey polvonlar aka. Yo, akada bo'lsa kerak. Aka sizga nima? Yo'q. Yo, kvitansiya narkilarnikini oldim, bularnikini olganim yo'q. Og'abek kiyinib kel, Xayrulla. Menda yo'q. Nechta qo'yilgan? Ko'rib ol. Ana shu akadan 100 ming so'm zotda olasan o'zi. Ko'rib ol. Kurashamiz polvon. Ulug'bek, ana shu yerda sal ko'tar akalar orqaroqqa. O akalar, sal orqaroq ko'taringlar bir 2 metrlar. Yigitlar, yoshlar, o yosh bachalar. Bir girib. Yo'q, bo'lmaydi, men o'zim qo'yib beraman. Sal qolishayotgan san bor. O'zim qarayman. 30 ming zoting. Qol mana shu yerda. Bu yerga. Farhodga. Farhod, isming nima san? Sana Farhodmi? 30 ming so'm zoti. Rustam qarasizmi bunga? Shu polvonni kurashingmi qarayman. Olishamiz. Javohir bek aka, Paremon halol. Halol. Ana qutulding. Javohir kel. Parembom, Alibek kel. Og'abek kel. Sen Alibekda aytmadingmi? Ha kel. Alibek polvon Paxtaotdan. Boyadan bir davraga chiqyapti. Men chiqaman, men chiqaman. Kel bittang. Yaxshi zot qo'yaman. Kel. Kelasanmi? Yo'qmi? Alibek kel. Sen ikkalang qayt bo'lmaydi. Vesing og'ir. Aka ikkalang ikkita joyda bo'lsang bek aka. Zotingni e'lon qilaman. Ikkalang bek aka. Ikkita Alibek, biri Paxtoboddan, biri Cho'lotadan. Umar aka yaxshiroq zot bering, bular kelajagimiz. Xolniyazov ulkan akani hisobidan 500 ming so'm davraga qachon keldi. Bir qarsak bo'lsa, ulkan akaga. Qarsak bo'lsin, qarsak. Kurash, kurash, polvon, kurash. Davraga birov kerak. Davraga odam kerak emas. Chiqamiz. Bor. Yashil yaktak Paxtavatdan Alibek polvon, ko'k yaktak Cho'lotadan Alibek polvon. Bu ikkalasini zoti. Kurashmaysan? Bor chiq bo'lmasa. Bu Alibekka Faraka talabgor. Bu Alibek nima qiladi? Olishamiz polvonni. Tamam. Yormasan. Kel, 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 kel. Qardansan. Kosondan kimmisin? Kosondan Sulton Murod. Cho'lotadan Alibek polvon. Lutfulla Tog'ayevning nomidan 500 ming so'm bor. Mana shu yoqqa borasan, blogerchi bilan Sardor domla qaraydi. Zotni mana shu kepkaga talabgor bo'lsa kelsin bitta. Mana bu kepkaga. Kosondan Jo'nat. Sultonmurod Ortiqchi. Cho'lotadan Alibek polvon. Bularni zoti Oziqul tog'ayibdi ukalari. Lutfulla tog'ayibdi 500 ming so'm. Halol olasan. Zurab polvonniki halol o'rtoqlar. 50 ming so'm zoti ikkalasi. Bu yerda ham zo'r polvonlarimiz olishyapti o'rtoqlar. Yosh bachalar bo'ldi. Cho'lotadan Alibek polvon zo'r olishadi. Tartib buzma. Bunisi Kosondan Sultonmurod polvon, bu ham zo'r olishadi. Katta Davlat polvon ukasi. Ikkalasini zoti 500 ming. Kurashamiz polvonlar. Halol. Nozimbek polvonniki halol bo'ldi o'rtoqlar. Halol, zotini bering. Bahodir, shu polvon halol o'tibdi. Kurashamiz. Davron tartibini saqlaylar. Hamma o'tirib olsin-da. Aylanib yurmaymiz, o'tirib olamiz. Halol o'tibdi Bahodir shu polvon. Cheksanda ekan. Nozim polvon bos 8 zavxozli. 50 ming zotingni olasan. Umar domladan borib. Og'aka. Qulbin aka, burchakni shuni chiqarib bering. Hammasi varatan o'tolmay chiqarib beravering. Rustam. Chiqarishga ket. Firdavs polvon. Og'abek polvon o'zimizdan. Doston qaraysan. Ikkalasi zoti 150 ming so'm. Kurashamiz. Doston qarang, kurashasizlar. Zotdaman deyotganlar bo'lsa, kelsin eldan duo olaman, zot berib. Xotiraga deganlar bo'lsa kelaversin. Duoni zotni qo'yaveramiz. Bola kurashma, chiqib ket, chiqib ket. Polvonjon chiq. Ana halol. Yaxshimisan? Kelib kel. Bo'l. O'lkasi 30 ming so'm bo'ldi. Sohib kel. Sohib kel. Fayzoboddan sohib kel. Kel. Sohib. Kurashaman deyapti, odam tanlayman deyapti. Fayzoboddan Sohib polvon. Sakkiz zavxozdan Doston polvon. Fayzoboddan Sohib polvon, kel bitta zo'r zot qo'yaman. Keling. Kim kurashadi? Kurashamiz. Sen kurashasan. Kel. Aytib qo'y, holatingga qarab chiq. Jazoga quchoqlashib belbog'likka kurashtiradigan bo'lsak, o'shanga qarab holatingni bil. O, oyoqdan ushlama. Bakor yordam bermang. O'zi yiqitib oladi. Ulug'bek, o'rtaga aka quchoqlashtir, quchoqlashtir. Tezroq hal qilish kerak. Tomoqdan Omadbek polvon. Fayzoboddan Sohib polvon. Chatayda yechib kepkan yechib keldimi? O, ben kichkina bachalar chakka. O'tirsin yerga borib. Polvon. O'tmay kurash. Bel ushlashyaptimi? Sardor aka, o'shalar chekini olmagansiz aka, menga turibdi-da. Mey. O polvonjon, iltimos davrani kesib o'tmagin. Aylanib kelgin. Tomoqdan Omad polvon, Fayzoboddan Sohib polvon. Bularning zoti. To'g'ri bo'ldi. Ozgina qoldi. Sohib, Omad. Bir qarsak bo'lsa, ikkalangni zoti. So'raganda bir qarsak chiroyli, chiroyli qiyqiriq bo'lsin qancha. Mana yoqda. Markazga, blogerlar tomoniga. Fayzotiylardan yana 50 ming so'm, 200 ming so'm bo'ldi. Katta uchrashinglar. Alisher polvon Chiroqchidan kel. Sultonbek aka. Parim bo'lsa kel, bo'lmasa o'zing kel. Javohir kel. Doston, Javohirlarga shaqqa qaraysan. Qamashidan Muhammad polvon, Cho'ladadan Javohir polvon. Ikkalasining zoti 100 ming so'm va bakovullar oldiga kurashsan. Bo'lmadi. Sultonga kel Cho'latadan, Chiroqchidan Alisher polvon. Kel para. Kel kurashaman deganing. Ha, sen kelishtirib olib kelinglar. Akabirga kel. Akabirga kel. Sen kel, ey. Ey polvonga. Qo'l tashla. Azizga kelyapsan. Ana endi qaytmanglar. Qayerdasan? Bo'l. Halol. Halol. Halolmi? Ey, bir qarsak bo'lsa halol bo'ladi. Bloger, blogercha, paftor ko'rishni iloji bormi? Halol emas. Halol emasmi? Yo'q. Alibek. Endi yana shunday bersa halol bo'ladi. Kami qolgan Sardor aka. Olishsin. Olishadi, olishadi. Olishsin. Olishadi. Olish. Olishadi, olish. Olishsin. Hozir birinchi baq taylayapti, keyin baq qayrabdi. Ertaga tortishuv bilan olishadi. Olish. Olish hal bo'ladi hozir. Ha, shunday. To'g'ri. Bu xalq puli bo'lib bo'lmaydi buni. Yakkabog'dan Elyor polvon, Cho'lotadan Sulton polvon, Fazliddin Meliyevdan. Bitta bilinder davramizdan 200 ming zot. Bularga o'zim qarayman, mashaq kurashasan. Qolgani Nurjon paraymi? O'tir, sen ikkalang dam ol. Va chetga chiqib. Alisherga para top, Ulug'bek kurashiyor, yo'q, qarab turaman. Bo'ldim alal ekan. Allik halol bo'ldi. Sen ikkalang noto'g'ri kelmading adashib. Tur Nurzod. Ey Ulug' akangga borasan. 100 ming so'm zoting bor. Aka bir kel. Qayerdanmi deding, Kosonmi? Fazli kasbidan kim isming? Azamat. Ko'kdaradan Akobir. O'zim qaray ekanman shu yerda. Sen ikkalangni o'sha bo'shatib qo'ysan. Yo'q, bo'shatib qo'ysan. Iltimos, bo'shatib qo'ysan. Talablarga ana shu yerga borasan. 200 ming so'm. Kurashsan. Sen ikkalang 200 ming so'm. Mana bu kurashsan. O xalq bakolga tushmayapti, qaraysizlar. Harom halolini o'zlaring aytasizlar. O'lmas aka sizdan Shokir Dilshod aka sizdan so'rayman. Harom halolini. Ortiq bir qarsak chalinglar qani shu polvonga. Toshpo'latov Ortiq bek aka. Fazliddinni olib bek aka. Ayni sizlar hozir parayni topib davlat chiqmaydigan qilaman. Sen Firdavs, yerdan ham to'ymading, polvondan ham to'ymading. Shahardan chiqib ket. Ucham yiqilasan. Bir yiqilgandan ketish kerak edi, or bo'lish kerak. Chaqirgani yo'q, chaqirganlar jazolanyapti. Sen ikkalang bugun kechgacha o'tirasan shunda. Men aylanib borgan vaqtim, polvon kelgan vaqtim, chaqirgan vaqtim kelginda. Alisher kel, o'rtaga chiq. Alisher o'rtaga chiq, men tomonga. Kel Alisherga, ikkita polvon chiqqan, qaytib ketganlar. Qo'l tashla. Qo'l tashla Alisherga. Bo'lmaydimi? Alisher kel o'rtaga. Voy, sen kelyapsan, Alisherni tanla bitta. Yo'qmi? Shahardan sekin chiqib ket. Kelasan. Rustam aka qarang shu ikkalasiga. Shu yoqqa kurashasan. Buril. Buril 200 ming zoti. Farzandlaringga qaranglar, ota-onalar, davron ichi qizi chopib yuribdi. Bu yoqda chiroyli бросок bo'ldi. Bahodir menga para jo'nadi. Bo'ldi, mayda bachalar o'tirsin. Katta-kattaga o'rin qo'ygan. Ortiq polvon. O'zimizdan 8 dan qo'ysa, ikkalamiz otib 60 ming so'm va chekin olib ketdi. 50 ming ekan, Sardor aka. Chekini beraman. Ana chekni uzataveraman. Ana iziga kelib o'tiribdi. O'zini mahalladoshi, kurashadi. Olishmas. Ma'qulmi? Qo'l tashla. Chekini beraman. Ya bular o'zi kelgan, rasm tushgan kelgan, kurashmaydi, rasm tushadi chiqib ketadi o'zi. Ha, voy qaranglar, mana bular aytayapti. Mana bu yerdan olinglar bolalar deyapti. Iltimos kurashmaysiz. Alibek kel. Amerikadan kelgan bo'lsang ham. Alibek polvon kel. Hech kimni pulog'ini bor. Bugun men akaman. Bu yerda ham yaxshi polvonlar olishyapti. Sulton polvon bilan Yakkabog'lik polvon olishyapti. Ikkalasi ham zo'r polvon. Xurshid aka, Xurshid aka, ey Xurshid aka. O'shadagi polvonlar hammasi chiqsin-da chakka. Ey Xurshid aka. Chiqarib yuboring anadagi polvonlar hammasi orqaga aka. O'tsin orqaga. Anor yerdan polvon chiqmaydi, pomuq ushoqdan kurashmaydi. Ma'qulmi? Polvonlarning joyi ana yoqqa, mana bu muxlislar kurash ko'raman deb zot bergan. Sen kelib bardak qilasan degan, "Ey, tur o'rningdan, ana yoqqa bor." Hamma polvon ushoqdan chiqadi. Bironta muxlis seni ichiga kirmaydi. Sen muxlis ichiga aralashma. Sen tartib saqlagin, cho'lada ertalabgacha siyt yo'qtirib senga zot qo'yib kurash beradi. Paxi. Va pahlavon. Bu yoqdan kurashmaydi. Ana yoqqa bor. Halol zotin beradi. Alibek. Ey Alibek. Ey, bu kelgan. Nima gap, Alibek? Yigitmi? Halol, halol. To'xtang Sardor aka. Bloger video ko'rsa bo'ladimi? Halol, Alibek.